Men boy bo'lishni xohlayman. Bolaligimdan Titanik kinosini juda ham ko'p ko'rganligim sababli taksichi Danielga o'xshab taksichi bo'lgim kelgan. Qo'shnim Abdurasul taksichilikda orqasidan qo'sha-qo'sha mashinalar oldi. Men ham unga hasad qilib Sparkni avtomatidan oldim arendaga. Keyin Titanik kinosidagi kabi taksichilikka chiqdim. Men hayotda juda ham pulga qattiqman. Shuning uchun odamlar qancha bersa ham uygacha olib borib qo'yib, osonini mushkul qilardim. Men trassaga chiqib bir narsaga hayron qoldim. Sizlar ham hech ko'rganmisizlar? Trassada yo'lning chetida nixiya uchib turadi. O'sha nixiya uchdi, egasi yo'qmi? Odamlar nixiya uchga zo'r sizlar tashlab ketyapsizlar. Komandir, men remen taqqanman. Yo, molodiy, zo'r ish qilsan. Tez qayda berdim. Uf, muncha molodiysman. Yana yo'lda ketaversam, stalvalarda kameralar qo'yilgan. O'zimni bir aktyorlardek his qilib ketaman. Titanikning syomkasi ketyaptimi nima balo? Shiq qiladi. Unday qilaman. Men odamlarni o'z manziliga yetkazib qo'yib, 186 ming so'm pul ishlab, uyga mag'rur kirib kelsam, uyda meni konvertlar kutib olardi. Konvertni ochib qarasam, 1 million 650 ming so'mlik radardan shtraf. Ya bu radar nima degani? Men oldim padar deganini eshitganman, radar deganini eshitmagan ekanman. Qani bu yerda adovat? Deb qo'shnim Abdurasulning oldiga bordim. Abdurasul, sen taksichilikning orqasidan qo'sha-qo'sha mashina olyapsan. Men faqat radarga to'lab yotibman. Sen qanday bu darajaga erishyapsan? Chunki menda New Online antiradari bor-da. Bu nima qiladi? Bu libo radaringni ushlab beradi. Bu qimmat bo'lsa kerak, meni pulim yetmaydi-da. Mana arzon varianti ham bor. Bu ham libo radar ushlab beradi. Abdurasul, antivirusni eshitgandim, antiradarni eshitmagan ekanman. Ana endi aytinglar-chi. Boyagi trassada turgan Nexia 3 nimaga turibdi?